Bugun sizlar bilan men Layloboy. Bugun videomizda shunaqa bo'ladi. Короче, bolalar, bugun sizlar bilan judayam samarali bo'ladi. Demoqchi bo'lsanglar, biz Slim va Ruhani solishtirib ko'ramiz. Uchta raund bo'ladi, uchta raundda, короче, kim qaysi biridan tezroq o'tsa, ana shunga bir ochko beriladi, keyingi raund sakrash bo'ladi, ular bilan. Короче, Давай, to'xta. Bir, ikki, uch. Nechi? 248 87. Ikkinchi raundda Slim, uchinchi raund esa o'rgimchak turlar qo'yamiz. 200. Endi o'rgimchak turlarni bo'ldi, endi ko'ramiz o'rgimchak turlarni. Так, 1 ikki, 2 uch. Bitta birinchi Ruhxonadan boshladik. E, boshlamadingmi? Day, bo'ldi. Bir, Bir, ikki, ikki, uch, ketdi. Bo'ldi desa. Nimada? Так, Ruhxona. Boshlaydi. 801. Да, давай, ketdi. To'xta. Nechi? 248 87. Ikkinchi raundda Slim, uchinchi raund esa o'rgimchak turlar qo'yamiz. 200. Endi o'rgimchak turlarni bo'ldi, endi ko'ramiz o'rgimchak turlarni. Так, 1 ikki, 2 uch, uch, ketdi. Bo'ldi desa. Nimada? Так, Ruhxona. Boshlaydi. 801. Да, давай, ketdi. To'xta. 1 Ikki, uch, ketdi. Slim sakrash uchun moslashgan, lekin sakrab bo'lmaydi, tezligi ham foyda bermaydi bunga. Sakrash uchun Slim yaxshi. Yarimga keldik. Yaxshi. Voy. Albatta, Slim bilan yurish unchalik e'zolarga qilmaydi. Va bo'ldi. 25 ta deyarli. 23 72. Ruhim bu o'yinimizda g'alaba qozondi. Shu yoz men tug'ilgan kunimgacha 50 ta bo'lishimiz kerak. Hammaga xayr, bolalar.